Dadajon, oyimni yaxshi ko'rasizmi? Albatta yaxshi ko'raman, qizim. Unda nega ularni yerga ko'mib keldik? Endi ularni boshqa hech qachon ko'rmaymizmi? Mahzun kunlar boshlandi onamdan keyin. Mayus ko'zim yoshlandi onamdan keyin, onamdan keyin. Omad ko'zga ko'rinmas hech, g'amdan o'zga ko'rinmas hech. Yegan oshim shirinmas hech, onamdan keyin, onamdan keyin. Lazzat yo'q kuyda, sozda, faqat g'am bor ovozda. Sovqotaman hatta yozda onamdan keyin. Bo'ldim parishon xotir, har lahzada xavotir. Na bir do'st, na yodadir onamdan keyin. Bir telba bo'lib qoldim onamdan keyin. Bag'rimni yulib qoldim onamdan keyin, onamdan keyin. Baland edi bo'ylarim onam borida, rangli edi o'ylarim onam borida. Fayzli edi uylarim onam borida. Ha, qilolmadim to'ylarim onam borida. Bo'lib qoldim tosh bag'ir, bo'ldim bebosh sir axir. Chin mehr topmadim axir onamdan keyin. Yurak bag'rim ezildi onamdan keyin. Yolg'izligim sezildi onamdan keyin, onamdan keyin, onamdan keyin.